Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün siz azizler bilen istiğfar, Allah'dan mağfiret soruş, Allah'a tövbe kılış hakkında sohbet kılmakçımız. Çünkü bugün bizi başımızdan ötüyotken bu sınavlar, bu muammolarni asosiy sababi dinimizning ta'limotiga ko'ra o'zimizni qilgan gunohlarimiz, qilgan nojo'ya ishlarimiz tufayli Haq subhanahu va taolo Rum surasining 41-oyatida aytadi: "Assoz billah. Zahara al-fasadu fil-bahr wal-bahr bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un." Allah subhanahu va taolo aytadi ki, quruqlikda ve bahrda, dengizda fasod, buzuqliklar zohir bo'ldi. Odamzodning o'z qo'li bilan qilgan gunohlari tufayli, ya'ni shu insoniyatni qilgan gunohlari tufayli Alloh taolo yer yuziga, quruqlikka, dengizlarga yoki cho'llar u farovon ma'mur yerlarga turli xil buzuqliklar, turli xil sinovlar, balolarni yubordi. Shu odamlar qo'llari bilan qilgan gunohlari tufayli deyapti. Liyudiqahum ba'dallazi amilu. Ana shu amallarining yomon natijasini ularga tottirib qo'yishlik uchun mana shunday fasodlar zohir bo'ldi. La'allahum yarji'un. Shoyat ular haqqa qaytsalar, albatta ular Allohga qaytsalar, to'g'ri yo'lga qaytsalar. Deyapti. Demak, muammolarimiz o'sha boshimizga tushayotgan mushkulotlar, sinovlarning asosiy sababi o'zimiz o'sha qo'limiz bilan qilgan, o'zimiz ixtiyorimiz bilan qilgan, qilayotgan gunohlarimiz tufayli ekan. Bu sinovlarni sababi mana Alloh aytayapti. O'sha shoyatki to'g'ri yo'lga qaytsalar, Haq taoloning yo'liga qaytsalar deyapti. Qaytishlik bu o'sha tavba bilan bo'ladi, istig'for bilan bo'ladi. Shuning uchun bugungi suhbatimizni istig'for mavzusiga bag'ishladik. Istig'for degani va talabul mag'fira min Alloh taolo. Istig'for Alloh taolodan mag'firat so'rash, mag'firat talab qilmoqlik degani. Mag'firatning o'zi esa kalimatun tadullu ala ma'na sitri val viqoya. Yashirmoqlik, saqlamoqlik, himoya qilmoqlik ma'nosiga dalolat qiladigan so'z lug'atda. Va minhu al-mag'far allazi yulbasu fil hurubi tawaqqiyan min az-zarbi wal aza. Masalan, urushda zarbdan yoki masalan nayzani yoki o'qqa zarbidan himoya qiladigan narsani mag'far yoki mag'far deyilgan. Ana shu so'z ham demak o'sha mag'firatdan kelib chiqqan. Endi mag'firatning o'zi shariatda viqoyatu sharri zunubi ma'a satriha, gunohni sharridan uni satr qilib, uni maxfi qilib saqlamoqlik degan ma'nodadir. وقد جاء في القرآن الكريم ذكر الاستغفار على وجوه متنوعة. دمك مغفرت هم گناهنا آشکار بول مسیگه و شو بلن برگه اونی شردن اونی یمالگیدن سخلمالگ دیگه معنی دیگه که قرآن کریم کپلب آیتلرده مغفرت کلمه استغفار کلمه کلگن مثلا بیرق کرنشتی کلگرلر هم بار استغفر الله واستغفر الله ان الله غفور رحيم دیده الله تعالی بقره سورسته یعنی الله دان مغفرت سورنگ الله تعالی غفور کچروچه مغفرت خلقوچه رحمنی زادتر یاکی و منها ان طریق المدح للمستغفرین استغفار ایتکلرن مختشلیک یول بلن هم ذکرلک کلد قرآن کرم ده والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله. الله تعالی Ali İmran surasida aytadi: "Assoz billah, shunday kishilariki, agar bir fahsh ish qilsa, yomon ish qilishadigan bo'lsa, yoki o'z nafslariga zulm qilishadigan bo'lsa, Alloh taoloni eslashadi. Fastagfaru li zunubihim, Alloh taoloni zikr qilib, gunohlariga istig'for so'rashadi. Va man yaghfiru zunuba illalloh." Mana shunday mag'firat so'ragan bandalarga munosabatini Alloh bayon qilib aytibdi. Allohdan boshqa kim gunohni kechiradi? Ya'ni demak, Alloh albatta shunda gunoh qilib turib, orqasidan Allohni zikr qilib, mag'firat so'raganlarning gunohini kechiradi, deyapti.
va minha an tariqi targ'ib fil istig'far, shuningdek istig'forga targ'ib qilishlik yo'li bilan ham mag'firatni bayoni Qur'oni Karimda keladi. Alloh taolo Nisor surasida aytibdi: "Astag'firullah va man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu aw yadhlim nafsahu summa yastag'firillah yajidillah g'afurar rahima." Kim bir yomonlik ish qiladigan bo'lsa yoki o'ziga o'zi zulm qiladigan bo'lsa, o'ziga zulm qilinch ham shu o'zini nafsiga zulm qilib gunoh qiladigan bo'lsa degan ma'noda, so'ng Alloh taolodan mag'firat so'raydigan bo'lsa, Alloh taoloni kechiruvchi rahmli topadi. Ya'ni gunohlarini kechiradi unga rahm qilib turib, deydi Alloh taolo. Val istighfaru lahu fadailun kasira va asarun kabira. Istig'forning juda ko'p fazilatlari va ko'pgina natijalari bor. Birinchi foydasi, birinchi fazilati annahu tusaqqalu bihi al-qulubu va tanjali anha zulumatu zunub. U bilan qalblar sayqallanadi. Ya'ni o'sha mog'or bosib qolgan bo'lsa, kir bosib qolgan bo'lsa, shu tozalanadi. Va undan gunohlarning zulmati qorong'uligi ketadi. Istig'for tufayli. لِأَنَّ الزُّنُوبَ لَهَا أَثَارٌ ظُلْمَانِيَّةٌ تَنْعَكِسُ عَلَى قَلْبِ صَاحِبِهَا. Çünkü günahlarının zulmani, karanğolik izleri var. Yani günah kılgen sari insanın kalbi karaya veredi, karanğolaşa veredi. İgesige, yani günahın igesinin kalbige cüdehem kattık, yaman, selbi tasar var. فَالزُّنُوبُ تُظْلِمُ لِسَوَادِهَا الْقُلُوبِ. O'zi qop qorong'ulik bo'lganligi uchun qalblarni ham u zulmatga cho'ktiradi. Va bil istig'fori tanjali tilka zulmat, istig'for aytishlik bilan ana shu zulmat, ana shu qoralik qalbdagi qoralik ketadi. Bu narsa ko'proq o'sha Qur'on o'qishlik bilan va istig'for aytishlik bilan qalbi qoralik ketadi. Buni o'sha qalbiga e'tibor beradigan, ibodatdan halovat izlayotgan odamlar juda yaxshi tushunishadi, juda yaxshi bilishadi. Va bil istig'fori irzo'ur rahmon va xuzvonish shayton. İkinci natija, ikinci foydasi, fazilati istig'for rahmonni rozi qiladi. Alloh subhanahu va taoloni rozi qiladi va shaytonni tahqirlaydi, xorlaydi. Rivoyat imom Ahmad va al-Hakim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu ani nabiy sallallohu alayhi va sallam qala iblis ya rob va izzatuka la abrahu ughvi ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsadihim. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda aytiladiki, iblis aytadi: "Ey Rob, izzatingga qasamki, men bandalaringni ig'vo qilishdan charchamayman, ajramayman, toymayman, modomiki ularning jonlari, ruhlari jasadlarda bo'lar ekan", dedi. Faqala Allohu ta'ala: "Va izzati va jalali la azalu aghfiru lahum mastaghfiruni, mastaghfiruni." Alloh subhanahu va taolo shaytonga javoban aytadiki, izzatim va jalolimga qasamki, agar mandan mag'firat so'raydigan bo'lsalar, men ham mag'firat qilishdan charchamayman, mag'firat qilishdan to'xtamayman, deb shaytonga javob qiladi. Varava shayxon anabi Hurayra radhiyallohu anhu marfu'an inna 'abdan aznaba zamban faqala robbi aznabtu zamban faghfirli. İki imam Buxoriy va Muslimlar marfu holatda rivoyat qilgan hadis sharifda Payg'ambar alayhisalom aytibdilarki, albatta banda bir gunoh qiladi. Aytadi: "Robbim, men bir gunoh qildim, meni kechirgin", deydi. Qolallohu taolo: "Alima abdi anna lahu robban yaghfiru dhanba va ya'khuzu bihi. Ghafartu li abdi." Shunda Alloh taolo aytadiki, "Bandam o'zining gunohlarini kechiradigan yoki o'sha gunohlar tufayli muohaza qilib jazolaydigan Robbisi borligini bildi. Men mana shu aytgan so'zi uchun mag'firat so'ragani uchun men uning gunohini kechirdim", dedi. Summa makasa masha Alloh summa aznaba zamban oxir fazakara mislal avval. Banda biroz o'tib yana bir boshqa gunoh qiladi va oldingidek Robbim mening gunohimni kechir, dedi. Haq subhanahu va taolo ham oldingi misolda aytilgandek, mana o'sha bandam mani bildi, gunohlarni kechiruvchi yoki gunohlar tufayli jazolovchi ekanligimni men kechirdim, dedi. Mana shunday holatda 3 marta takrorlanadi hadis sharifni oxirigacha. Mana shunday holat, demak, Alloh taolo 3 marta bandamni kechirdim, dedi. 3-uchinchisidan keyin aytadi: "Bandam xohlagan ishini qilaversin", dedi. Ya'ni bu joyda mag'firat so'rashi, garchi gunoh qilsa-da inson mag'firat so'rayverish kerakligi haqida, demak, o'g'itlar, ta'limotlar berilyapti.
فقال الحافظ ابن رجب والمعنى ما دام على هذه الحال كما أذنب استغفر قال والظاهر أن مراده الاستغفار المقرون بعدم الإصرار ولهذا جاء في حديث أبي بكر رضي الله عنه مرفوعا ما أسر من استغفر فإن عاد في اليوم 70 مرة. Hafız ibn Recep rahimahullah bu hadis-i şerifi şerhlab etibler ki madami ki bende şunday iken yani günahını kıladı ve istiğfar Allah'dan mağfiret soraydı degenin manası ki bundan murad yani mağfiret soraydı günah kılışka kasını tohtatken halette yani mesela bir günahını kıldı uşa günahtan keçirim soradı mağfiret soradı uşa günahı kas kılmagan bolsa uşa günahta yana devam etişlik niyeti bulmaydıgan bolsa hudu yukarıdaki halet boladı dediler çünkü bu manana ifadeleydigen başka hadis-i şerif ham bor Hazreti Ebu Bekir'den rivayet kılgen o kişi kılıngan o kişi etipti ki o kişi rivayet kılıngan hadis-i şerif Peygamber aleyhisselam etipler ki istiğfar etken adam ya'ni mag'firat so'ragan odam o'sha gunohga endi isror qilmaydi, qasd qilmaydi. O'sha niyat o'sha gunohni yana qayta qilaman degan niyatda bo'lmaydi. Garchi o'sha gunohni 70 marta bir kunda qilgan taqdirda ham niyati bo'lmaydi dedilar. Ya'ni mag'firat qilgan odamda isror bo'lmasligi, qasd bo'lmasligi aytilayotgan bo'lsa, shuningdek qasd bo'lmasligi kerakligi ham tushunilyapti bu hadis sharifdan. وأما الاستغفار باللسان مع إصرار القلب فهو دعاء مجرد إن شاء الله أجابه وإن شاء رده أما تل أوزبلن مغفرة سورة لديهم بولسة لكن قلب لأوشي قناحنا قلش لك هل قصد بولسة نيات بولا ديهم بولسة بو آيت لين استغفار دعاء أوز خصاب لنا واستغفار يعني مغفرة سورة خصاب لنا ميد الله خالص بو دعاء إجابة قلد خالص إجابة قل ميد قال وقد يكون الإصرار مانعا من الإجابة İbn Recep sözlerde devam etib aytibdilar ki, gohda ısrar ana şu günahını qilishlikda qasd bilan yana günah qilaverishlik bu ijobatdan man qiluvchi sabab bo'ladi. Ya'ni Alloh taolo uning mana şu duosini mag'firat so'rab qilgan duosini qabul qilmaydi dedilar. وفي المسند من حديث عبد الله بن عمرو مرفوعا ويل للمصرين الذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون. Bunga dalolat qiladigan hadis sharifi zikr qilyaptilar. Payg'ambar alayhissalom aytdilar ki, musirlarga ya'ni gunohda qasd qilib, gunohni niyat qilib turganlarda, ya'ni mag'firat so'rasa ham, lekin gunohini qasd qilib turgan odamlarda, ya'ni yana davom etishlikni niyat qilib turgan odamlarga voyl bo'lsin. Shundayki, ular qilgan ishlarda yana turib olishadi. Bilgan hollarda, ya'ni uning gunoh ekanligini, yomon ekanligini bilgan hollarda turib olishadi. Ana shunday kishilarga voyl bo'lsin dedilar. فالاستغفار التام المؤدي إلى المغفرة هو الذي لم يقترن بالإصرار على الذنب كما مدح سبحانه أهله ووعدهم بالمغفرة عند حقيقي مكمل استغفار الله تعالى دان مغفرة سورشلك unga o'sha isror yaqin bo'lmagan ya'ni yana qayta qilaman degan niyat yaqin bo'lmagan istig'forni demak haqiqiy tom mukammal istig'for deyiladi. Alloh subhanahu va taolo mana shunday qasd qilmagan, ya'ni undan keyin gunohni qasd qilmasdan turib istig'for aytgan kishilarni maqtab aytadiki asos billah. Valladina idza fa'alu fahishatan. Shunday kishilariki agar bir fahsh yomon ish qilsa, avzolamu li anfusihim yoki o'zlariga zulm qilishadigan bo'lsa, zakarulloha fastagfaru li dhunubihim. Alloh taoloni zikr qiladilar va qilgan gunohlari uchun mag'firat so'raydilar. وَمَنْ يَغْفِرُ الظُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهِ Allah'tan başka günahını keçirici kim var? Fakat Allah Ta'ala keçirir. وَلَمْ يُسِرُّ عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ Ular bilgen hallarda ana şu günahlarga qasd qilishmaydi, ana şu günahlarda bardavon bo'lishmaydi. أُولَٰئِكَ جَزَاؤُهُمْ مَغْفِرَةٌ Ana şunda günahını qasd qilib, günahda bardavon bo'lmagan kishilarga albatta ularga mag'firat bordir. Min robbihim robbilari parvardigorlari tomonidan. وَجَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ daraxtlarni ostidan anhorlar oqib o'tadigan jannatlar bordir ularga. Xolidina fiha. Ular ana shu jannatlarda abadiy bo'ladilar. Va ni'ma ajrul amilin. Mana shunday amal qilguvchilarning ajrlari qanday ham go'zal ajrdir deydi Alloh subhanahu va taolo Oli Imron surasida. Demak, mana shu oyat karimadan ma'lum bo'lyaptiki, gunohni qilib, gunohni qilgandan keyin Allohdan mag'firat so'rab, mag'firat so'rash jarayonida o'sha gunohga nisbatan qalbida bardavom bo'lishlikka qasd bo'lmasa, niyat bo'lmasa, shu niyatida turib, ya'ni gunohda davom etmaydigan bo'lsa, Alloh taolo albatta bu bandaning gunohini, gunohkor bandaning gunohini kechishligini va'da qilyapti, yana jannatun na'imlarni va'dasini qilyapti.
Ve min semme qala ba'zuhum istiğfaruna haza ihtiyacu ila istiğfarin. Mana shunda istiğfar so'rashlikda juda ham daqiq jihatlarga e'tibor qilishlik lozimligidan, ya'ni gunohdan mag'firat so'ragandan keyin albatta o'sha gunohdan to'xtashlikni qasd qilmoqlik va gunohda bardavom bo'lmaslikni bo'lmaslikka harakat qilishlik shu darajada muhim bo'lganligidan shayxlardan birlari aytarlarki, bizning istiğfarımız o'zi istiğfarga juda ham ko'p istiğfarga muhtojdir deyaptilar. Ya'ni biz istiğfar so'raymiz, Allohdan mag'firat so'raymiz-ku, lekin yana gunohda bardavom bo'lamiz. Bu holatdagi istiğfarımızı o'zi qanchadan qancha, demak istiğfarlarga, mag'firat so'rashlarga muhtojdir dedilar. روى أحمد أن فضالة بن عبيد مرفوعا العبد آمن من عذاب الله عز وجل ما استغفر الله عز وجل. Endi hozirgi biz boshlagan mavzuga tegishlik hadis sharifga keldik. Ya'ni bizni ustimizda shu kunlarda sinovlar o'tyapti. Alloh taoloni bizga atagan bir sinovlik, imtihonlik og'ir kunlar o'tyapti. Ana shu holatda bizga bashorat beradigan demak hadis sharif shuki Payg'ambar alayhisalom aytibdilar, banda Alloh taoloning azobidan omonda bo'ladi, modomiki Alloh azza va jalladan mag'firat so'rab turgan bo'lsa. Ya'ni o'sha gunohda davom etmaslikni qasd qilib Allohdan haqiqiy pushaymon bo'lgan holatda mag'firat so'radigan bo'lsa, bu bandaga Alloh taolo bu bandani azobdan omonda saqlaydi dedilar. Varava Tirmiziy va an Abi Musa roziyallohu anhu qol Rasululloh sallallohu alayhi va sallam أنزل الله علي أمانين لأمتي وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Imom Tirmiziy rivoyat qilgan hadis sharifda aytyaptilarki, Alloh taolo menga va meni ummatimga ikkita omonlikni nozil qildi, ikkita omonlikni berdi dedilar. Va bunga dalil o'laroq Alloh taoloning Anfol surasidagi quyidagi oyatini tilovat qildilar. Astag'firulloh. Alloh taolo ularni azoblamaydi. Albatta modomiki siz ularning ichlarida bo'ladigan bo'lsangiz, payg'ambar alayhisalomni, demak ummatni ichida bo'lgan holatlarda ummatni azoblamasligini va'dasini berdi. Va ma kana Allohu mu'azzibahum va hum yastag'firun. Ikkinchi omonlik esa ular istig'for qilar ekanlar, istig'for so'rar ekanlar, Allohdan mag'firat so'rar ekanlar, ularni azoblamasligini va Alloh taolo ularni azoblamaydi dedi. Ya'ni ikkinchi holatda bandalar istig'for aytadigan bo'lsa, Alloh taolo azoblamasligini bayonini qildi. Payg'ambar alayhisalom so'zlarida davom etib aytlarki, "Fa iza nazaytu taraktu fihim al-istighfar ila yawm al-qiyama." Agar men o'zim o'tib ketsam ham ularga qiyomat kunigacha istig'forni qoldirdim omonlik o'laroq deb so'zlarini yakunladilar payg'ambar alayhisalom. Demak, bu oyat karimadan, bu hadis sharifdan ma'lum bo'lyaptiki, ikkita omonlik bor bu ummatning ustida. Agar ummatning ichida payg'ambar alayhisalom bo'lsalar, bitta omonlik bo'lsa, bu omonlikdan biz mahrummiz, chunki payg'ambar alayhisalom o'tib ketdilar. Ikkinchi omonlik, modomiki istig'for aytlar ekan, Alloh taolodan mag'firat so'ralar ekan, kechirishini so'ralar ekan, Alloh taolo azoblamaydi. Bu ma'noni yuqorida bundan oldingi hadis sharifda ham, demak, ifodasi o'tdi. وروى الترمذي عن أنس رضي الله عنه مرفوعا قال الله تعالى يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي إمام الترمذي أنس رضي الله عنه دان رواية قلقان حدثة پیغمبر صلى الله عليه وسلم أتيبت لركي الله تعالى أتيبت وكش رواية قلقبت الله تعالى أتيبت كي أي آدم بالاس أجر سنين گناه لارا gunohlaring osmonlar qadar, osmonlardagi bulutlar qadar yetgan bo'lsa-da, so'ng mendan mag'firat so'raydigan bo'lsang, men sendagi bo'lgan gunohlarni kechiraman, wala ubali. Bunga hech ham parvo qilmayman. Bu nima degani? Ya'ni masalan bizdan birov bir narsa so'raydigan bo'lsa yoki bir narsani kechib yuborishlikni so'rasa, biz u narsa kichik bo'lsin, katta bo'lsin, birinchidan qiyinchilik bilan o'shani kechib yuboramiz. Ikkinchidan, kechib yuborgandan keyin minnat qilamiz. Agar katta narsa bo'ladigan bo'lsa, doimiy ravishda uni eslatib yuramiz. Men seni qanday ustingda qarz kechirganman yoki menga nisbatan qilgan yomonligingni kechirganman deb doimo eslatamiz, boshqalarga gapirib yuramiz. Ana shunday narsa bandaning hayoliga kelmasligi uchun hadis sharifda aytilyaptiki, Alloh subhanahu va taolo aytibdi, qanchalik gunoh bo'lsa ham kechiraman, lekin parvo qilmayman.
Shuning uchun biz gunohimiz qanchalik katta bo'lmasin, qanchalik og'ir bo'lmasin, qanchalik ko'p bo'lmasin, doimo Alloh taolodan mag'firat so'raylik. Alloh taologa hech narsa emas. Alloh taolo bu gunohni kattaligi, ko'pligi, ulug'ligi, ulkanligiga qarab o'tirmaydi, balki haqiqiy o'sha tavbani shartini, mag'firat so'rashi shartini bajarib, ya'ni o'sha gunohga haqiqiy pushaymon bo'lib, undan keyin o'sha gunohni qilmaslikni qasd qilib yashaydigan bo'lsak, inshaalloh Alloh taolo bu gunohlarni kechiradi, mana shunday va'dalari bor. Keyingi manfaati tavbani va bil istig'fori yazhabu qalilu shirkil xafi va kasiruhu. Agar insondan qandaydir shirk amallar, xoh u maxfiy shirk bo'lsin, xoh katta ko'p shirk bo'lsin, eng katta shirk ya'ni ochiq oydin shirkdan boshqa hamma, demak, gunohlar ketadi. Rival Buxoriy fil adabil mufrad an Ma'qil ibn Yasar radhiyallohu anhu. Demak, bu hadis sharifda uzun hadis sharif ekan, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sizlarda juda ham kichkina shirk bo'ladi, ana shu siz sezmaydigan, bilmaydigan shirkni bir so'zni aytsangiz, ya'ni Allohumma inni a'uzubika min an ushrika bika shay'an va ana a'lamu va astag'firuka lima la a'lam kalimasini. Yo Alloh, men senga bilgan holatda shirk keltirmoqlikdan va bilmagan holatda shirk keltirmoqlikdan istig'for so'rayman, mag'firat so'rayman va undan panoh so'rayman degan so'zni aytadigan bo'lsangiz, ana shu gunoh kechiriladi. Ana shu gunoh xoh ko'p bo'lsin, ya'ni shirk xoh ko'p bo'lsin, xoh kam bo'lsin, farqi yo'q, hammasi kechiriladi degan mazmundagi hadis shariflar bor. Demak, keyingi natijasi, foydasi, samarasi o'sha katta shirkdan boshqa hamma kichkina maxfiy shirklarni kechirilishiga sabab bo'ladi. Bunga misol, masalan, maxfiy shirklarga inson bilib bilmagan holatda madadni Alloh taolodan so'rash uyoqda qolib, kimlargadir ishonadi yoki mol-mulkiga ishonadi yoki farzandlarga suyanadi. Mana shunday holatdagi ishlarni ham qalbdan o'tayotgan Allohga bo'lgan ishonch qolib boshqa narsalarga ishonch paydo bo'lishligini ham ulamolar shirk deyishadi, ya'ni maxfiy shirk deyishadi. Mana shunday shirklardan Alloh taolo uni gunohidan qutultiradi, ana shu gunohlarni kechiradi. Endi bundan boshqa samaralar, foydalar, manfaatlar bor. Inshaalloh bu suhbatimizni yana biroz o'tib davom ettiramiz, kechroq davom ettiramiz. Unda biz demak shu istig'forni so'rashlikning fazilati, ko'proq istig'for aytishning fazilatlari va qanday istig'for o'laroq zikrlar bor, ana shularning bayoni haqida inshaalloh suhbatimizni davom ettiramiz. Ungacha hammalaringizga Alloh taoloning amn-omonligini so'rayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.